Yaxshimisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, bugun sizlarga biza Qizilras dehqon bozorini narx navosini donishib o'tamiz. Chiyan cho'zim bo'lib turibdi. Boshqa meva chevalar cho'zim bo'lib turibdi. Shuni donishib o'tamiz obunachilar. Bizlarga kuzatishda davom etinglar. Layk bosib, kommentariya qoldirib, nelar tushiraylik, sizlarga kerak, shuni donishib o'tamiz obunachilar. Bizga ketdik. Shundan ketamiz obunachilar. Xudo xohlasa narx navoni aytib qo'yamiz. Ketamiz. Tamam yenge. Bu shaftoli mi ne bu? Shaftolini cho'zim bo'ldi. 10 ming so'm kilosi. Chiyaning? Чия 10 000. Chiyam 10 ming so'mdan. Chigit pula qalaysan. Chiyam 10 ming so'm kilosi eng zo'rlar. Pomidorning? Pomidor 6dan. 6, chiya 10 ming so'm, bilan 10 ming so'm shaftolining. Olmaning? Alma 5dan. Almalar 5 ming so'mdan. Bizamiz hozir olma so'shdi bang. Yaxshi so'radi boshlamchi. Assalomu alaykum. Chesnok tozami ya bu? Kuzatgan to'radi. Ha? Chesnok 25 deb turibman, kelishib beradi. Toza chesnokmi? Toza. 25 ming so'mdan kilosi. 25 qaytib beraman. Qaysi gashib beradi azizlar mana. Ne çözüm oldu maaşlar? Mosh 25 dan kilo. Maaş ne zo'r bu ey. Maaş 25 ming so'm bo'lmang. Qaytib beraman. Qaytib kelishib berasiz. Ne loyaning? Loya 18 ham kelishib beraman. Loya 18 kelishib beradilar. Yaxshi aka so'radi bilsin ishangadir bosh. Ha banda bersa bo'lar ekan. Bulan çözümdan 6 ming. bu yarma narsa, yanki Yorma maydasi, belgisi ko'kuriz yarmasi 6 ming so'mdan. Bulaning 5,5. 5,5 ming so'mdan azizlar bu narsalar. Yaxshi, assalomu alaykum. Ishingiz rivoj. Tamam. Kechgan çözüm bo'ldi. 6 ming so'm. 6 ming so'mdan. Xolta qanday? Xoltaga 5 ming so'm. 1000 so'm qaytasiz xoltaga. Piyoz ne? Piyoz 2,5. Piyoz Piyoz 2,5. 2,5, xolta qanday? Xolta 2. Xolta 2 ming so'mdan. Markov nima bu yashillar? Yashillar 3 kilo so'm. 3 kilo so'm 1000 so'mdan. Yaxshi savdoni bo'lsin, ishingiz rivoj. Ha, obunachilar, shunday gaplar bizada. Yana. Ha, Instagramga chiqaman, xo'p. Sen ham chiqaraymi? Salomat. Qaysi yurtdan tursan? Qaysi yurtdansan? Qashqadaryo salomat. Qashqadaryo obunachilar bolalar ishlab yuribdi. Chiyanchi so'm? Chiya 8 ming so'm, ha? Ekan boy. Ayaklanchi so'm bular? He? 8 ming so'm. Go'shtli pevand, qo'sha ekan zo'r. Pomidor necha so'm bo'ldi sizda? 7. 7 ming so'm. Yaxshi aka savdomiz bo'lsin. Bu nima bu? Go'jami bu? Bu necha so'm? 20 dan kilo. Go'ja 20 ming so'm kilosi. Yaxshi aka savdomiz bo'lsin ishingiz bor. Sizda necha so'm bo'ldi? Чия 10 ming so'm. 10 ming so'm. Aziz obunachilar, hozir kompot bosaman mumkin. Hava. Yana kelaverasizlar. Arzonlar yo'qmi? Bu necha so'm? Bular ham shu. Bular ham 10 ming so'm. Bu nima bu? Rujjami? Tanasi kulimi bu? Kompota tanasi kul aziz obunachilar. Bu necha so'mdan? 6 ming so'm kilosi. Tanasi kul degan aziz obunachilar. Yaxshi savdoni bilsin ishingiz bor. Zavarka geldi. Yana. Zavarka Assalomu alaykum, mashallah. Necha so'm bo'ldi? Aymiz. 2,5 ming so'm. Молодец. 2 ming so'm. Qimmat odam bu. Mana ko'p bo'lsa necha so'm berasiz? 2200 so'mdan. Dastlabki biroq sizda. Nomeringizni ayting. 93'ten 93dan 381 281 66 93 yine. Bemalol uraverasizlar ama. Bizlar ko'mirchi. Pomidor necha so'm bo'ldi? Pomidor 2 kilo 15. 2 kilo 15. Ne zaman olsa. Mana qo'shaylik qo'yib turadi. Ichi makran tavuk ishini garantiya qang? Javob. Yaxshi aka savdoni bilsin. Ishlar rivoj. He? Yana tomosha. Nomer Chiyanchi so'm bo'ldi, yashulli? Ha, bu gilosmi bu? Amma necha so'm bo'ldi? Jonibekka. Ha, Turkiyada turibdi, akşam gaplashib. Yaxshi, yaxshi, salom. Asta ketaveramiz shu anaqa. Salom, yashulli. Assalomu alaykum. Salom. Kayfiyat yaxshimi? Omon sog'. Siz ham olsun. Bular necha so'm? Bu ne? Baklajanlar. Baklajan 8 ming so'm. Bodring nima? Bodringlar 5 ming so'mdan. 8 ming so'm. Nana bag'ariskining? 12. Bag'ariski 12 ming so'm. Pomidorlarning? Pomidor 7 ming so'mdan. Ko'p olsa necha so'mdan berasiz? 7 ming so'm bo'lish, ha? Yaxshi, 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 salomat bo'lsin, ishingiz rivoj. Yaxshi. Yaxshi, salomat yaxshi. Shunday gaplar aziz obunachilar. Ben hasta deyib, ayaklarga qarang. Ayaklar necha so'm bo'ldi? Eriklar 7 ming. Eng qimmat 7 ming so'mmi? Eng arzoni ne? Menda arzoni yo'q. Ha, hammasi qimmat, a? 8. Молодец. Ne zabonchilar. Ey, qaranglar. Alma qancha so'm bo'ldi? Almalar 6000 so'm. Alma 6000 so'mdan ko'rasizlar. Yaxshi yenga, salom so'ng, ishingiz zo'r bo'lsin. Yaşullu, pomidor necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. Pomidorlar 6000 so'm. 6000 so'mdan. Ko'p necha so'mdan berasiz? 5000 beramiz. 5000 so'mdan berib turibsiz zamonchilarni. 5000 so'm. Bananlar, banan. Bananlar 18, 20, 16 bananlar. Kelishib berasiz. Молодец. Bu ne emas bu, Yaşullu? Ana Yana sukut. Ha, ne dedilar. Kompot Yana 8000 so'm. Yaxshi, Yaşullu, savdoni bas, ishingiz bor. Yana qahva, gilosga qaranglar bu. Ina gilos. Ina gilos. Aziz obunachilar. Necha so'mdan bularga? Sizniki emasmi ya? Yaxshi, savdoni bilasan. Tamam, menga pomidor necha so'm bo'ldi? Pomidor 8dan, 6dan. Bu 8. Bu 6000 so'mdan, ey. Yana zabonsa 6000 so'm. Bular ana almani. Almam 6000. Almam 6000 so'm ko'tarasini. Yaxshi, savdoni bilasan, ishingiz zo'r bo'lsin. Aziz obunachilar, shunday gaplar bu yerda. Xudo xohlasa, qazasi bozorni arzonchilik bo'lib turibdi. Yozib, kommentariya qoldirib turaveringlar, aziz obunachilar. Shu Ina. Yo'shan ham bitdi bu yerda. Yo'shan ha, rammash. Necha so'm bo'ldi pomidorlar? Bu suv suv yog' yog'a bo'lib yotibdi uka. Jonim sizayna. 5000 5000 so'm. Optima. Bo'ptimi? Badring 5000. Bodring ham 5000, pomidor ham 5000. Ikkisini teng aytib Ana shu og'amlar so'rab turgan narsa 60 70 28 ming so'm. Shuni bag'asi kim? Yaxshisidan bering. Solib solib beringlar. Chesnoklarni местный, zelenimizacha, Yana baq. Dastavka, Dastavka. xohlagan yeracha. To'proqqalot sarimoy, Yana baq. bag'at, hamma yeracha. Yana baq o'shanamda. O'yinchi ichida. O'yinchisi ham ichida. Ha. Qopiz ne? To'ya bo'lsa lekin. To'ya bo'lsa. Ha. Qopiz ham ichida. de. Ina Yana o'shanasi dosh. Dum beton, dum beton. O'shana. U 3000 so'm. Bular 3000 so'mlar. Bular men uni просто Narsalar bonusini. budjetni-ku, budjetni Ha, tushish u kerak. bonusini u. Aziz obunachilar, Ro'shanamda, endi Ro'shanamda ham odam o'zi yo'q. Bu yani Qarakalpak, bu yani Toshkent. Ina. Vaja qara, vaja, ina. Jonim, uni chekmay çok Ro'shanamda. Çürük yorib devaji boshqa yerlarda olasizlar. Ro'shan nima zatini? 94 015 55 77. 94 015 55 77. Ro'shan amurasi 88 88lik 830 834 07 77. 0777. 777 bo'lib yotdi. Bo'ldi, 777. Yaxshi, savdoni bas ishlari bor. Ketdim men, alinka. Angla, ag'ani o'lchasin. Yana bak. Qayt, qayt gelishmang ya. Yo'q, 3 so'mdan, 3 so'mdan gel. 3 so'mdan gel. Ro'shan gaplashamiz. To'y verjan. Qayt qaytpa to'y verjan. Ertaga to'y. Bu qayt tutdilar kuni. Ro'shan bilan gelishdi, to'y tomosha bo'lgan kun gelishdik. Ashulachisi bo'lsa lekin. Bo'lsa, ha, bo'ldi. Yaxshi Ro'shan, savdoni bersan. Bo'ldi, Ro'shan yozdi. Ya, chirilar bu. Ro'shan 3-4 terasida axir. Bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Aytdim men, o'sha gaplar zamon so'ng. 9 beraman dedilar benim. Shular shakati olib qo'yaveramiz xudo xohlasa. Yaşullu Karamchizm bo'ldi, salom. Qalaysiz, saqlashmi? Setka 2,5 kilo 400. Setkasi qalay endi buni? Ha, вообще. Katta mashina keldi, kirada oldi. Bo'ldi, mana bular kiloga 4000. 4000 so'm, setkaga va ozgina uzilib qoldi videolarimiz, xudo xohlasa. Yana davom ettirib boraveramiz. Ha, tarvuz bo'ldi ha. Tamam. 2,5. Optimal çözüm berasiz. 2200. 2200 so'mdan, ha? Dastlabki bor, na am berdi nomerini. Shunga turasizlarmi? Ya siz amating bana nomerini. Yok, şu ne? Rizamataring. Kerakmi? Bezatalardan geçti. Короче, aziz obunachilar, tarvuz nega tutdi? Qashqadaryoning tarvuzi ichine garantiya qang. O'zi ikki tursiz mashina. O'zlari ikkalar chaqmoqni urib, ko'nglingizni tepib beradi xudo xohlasa. Yaxshi, savdoni bo'lsa ishingiz bor, yaxshi. Yaxshi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omonlikmisiz? Qaramanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O, zamcha chiqibdi-ku, ha? Zamcha so'm bo'ldi. Zamcha 13 ming so'm kilosi. Kilosi 13 ming so'm. Tarvuz nang? Tarız 2,5 ming so'm. Tarvuz 2,5 ming so'm. Chiya yo'qmi? Chiya necha so'm bo'ldi? Gilos. Gilos ming. Necha so'm? 30 ming so'm kilosi. Mana qarang, tarvuz ichidan garantiya. Tarvuzga 2 ming. Молодец. Yaxshi, yaxshi bo'ldi, savdongiz bo'lsin, ishingiz bo'ladi, yaxshi. Shefim yaxshi. Yana zabon, shunday gaplar. Tarvuz necha so'm bo'ldi, yaxshi bo'ldi? 2,5. 2,5 bo'pti mana. 2300. 2300 dan bo'ptimi? 2300 so'm bo'ptimi? Yaxshi, salomat bo'ling, ishingiz bor. Ha, shunday gaplar zabonachilar. Nima deysizlar? Katib, ko'rib qo'yaman bozorni ko'ring. Yaxshi, tarvuz necha so'm bo'ldi, Salmosh? Necha so'm bo'ldi? 2,5 bo'ldi tarvuz. 2,5 ming so'm. Go'tara, bo'ptimi? 2000 so'm. 2000 so'm bo'ptimi? Nomeringizni ayting. 87 87lik 648 648 07 89. 07 89. Adınız kim? Baxtiyor. Baxtiyor amlayla 2,5 ming so'm. Niye kadar o'zi bu? Qarshi. Qarshıniki, ichine garantiya. 100%. Chakma ko'rib berib berasiz. Ha, chaqmoqni ko'rib oladi. Yaxshi, yaxshi bo'ldi. Salomat bo'ling, ishingiz bor, yaxshi. Yenge, pomidor necha so'm bo'ldi? 6, 8, 10 ming so'm. Yaxshi, salomat bo'ling, yenge, ishingiz. Shunday gaplar, aziz obunachilar. Bu ham bor ekan. Bu ham bor ekan. Qo'yibdilar, yaxshilar, qo'shadi. Yaxshi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'lingizni olib qo'yar ekanmi? Kayfiyatlanchik. Hamma ishlar bilan. Xudoga shukur, oylik. Mana qarang, tarvuz necha so'm bo'ldi, yaxshi? Tarvuzda 2,5 dan. 2,5 ming so'mdan оптом necha so'm berasiz? Оптом endi mashina bosalar 2200 berildi. Mashinada bor sizda. To'g'rimi? Kilo 2,5 berib o'tir. Kiloga 2,5, 2200 so'mdan оптом berasiz. Tamam. Shunda Доставка bormi? 1700'e tushadi bu. Tamam. Ayran götürülüp gitti, furalar girdi. Tamam. Götürülüp gitti, dekkan götürüp verdi verdi. Короче, 2200 dan ko'taraya. Mana nomeringizni ayting. 200. 97'lik. 97lik 092 71 00. 092 71 00. Zam necha so'm bo'ldi? Zamchalar donağa. Әлі местный emas axı bu. Nesi? Местный o'zimiz kim? Xazarskiy. Yeb ko'ringlar. Yo'q. Kesib beraymi? Kesib qo'ymaylar. Azdan kelsin kelib ko'ramiz. Mana qarang, bu donasi so'm bo'ldi ha buni. 15 ming so'm, 10 ming so'm. Donasi. Ava, Молодец. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldi. Domlajon. Sog'lik yaxshimi? Yaxshi. Kayfiyat yaxshimi? Yaxshi. Akşam bizlarda o'zgarish bo'ldi, ha? Ayting. Ko'rgan bo'lsangiz. Uzan lekin baka ana 5 minut berdi oxirida da 7-8 minut o'tgan. Oh, Telefon netmedi, yine bu to'xtatmadi o'yinni. Şey, Super, просто super. zo'r ha, Shidaz. Aziz obunachilar, Evet. Damaxona tushgan bo'lsam uzr. Aa. Lekin bu narsa bor-ku, yaxshi bo'ldi, to'g'risam. Вообще. Ham o'zimiz местный narsa. Penalti belgilab berdi. O'yin tamom bo'ldi. Ha? Yo'q. Ixtiyor bilasizmi men? Yana aziz obunachilar. Men akşamki o'yinni Şey, xohladim. Shidasina. Вообще bomba. Konkret. Bomba bu narsa. Aziz obunachilar, Yashullani место si Ibidayna sintez stoyankadan girib kelasizlardan kelaverasizlar. Yashullani ko'p ko'rsizlar. Siz ku YouTube'da mashhursiz-ku. Men obunachilarim ham Xudo xohlasa sizdan mazdon edi inshaalloh. Salomat bo'lib, pullarni so'dan aytib yuring bolalarni vaqtini. Men bunga rozi bo'ling lekin. Roziman, roziman. Yeyish uchun kesib qo'yib qo'ydimi? Odamlarga yedirib boqtirish kerak-ku. Rahmat, rahmat. Birinchi marta men 4 yil, men 5 yil bo'ldi yemadim bu narsani. Rossiyada yurganman men. Kim ne yetti ma, kim ne yetmedi balam. Bu yerda. Tufalam zo'r narsa. Mayiz, Akka ma beray. dum ayıpma. Şiirasam zo'r. Ana o qarshini Bu super. qovunundan şiirali bor. o, sariq qovun. Zo'r, zo'r. Manyak. Tavuzlar Tez yuraklari boshlayman. Yurak chiqadi. Sizda yurak. Tez. Mana qarang, nedan bo'ldi desam, men ko'radim bir marta YouTube'da siz kanalda. Tez bo'ladi endi xudo xohlasa. Bahasi ma'lum emas ularning. Yuzingizda bor, Ava. eshik qo'ysiz. Ava. Mana qarang, bog'ida bog' bosa bo'ladimi shuni pishgan vaqtda? Ava. Pishgan vaqtida. Men kelaman siz yana. Bo'ldi. Ketamiz birga. Bog'ingizdan свежий olamiz boshini, ay. Bo'ldi. Va'da va'da demang. Ha, bo'ladi. Va'da va'da. Ava, gap yo'q. Bo'ldi. Men borib xudo xohlasa yuraklar pishgan eng birinchisini biza chiqaramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hey? Ava, ava. Bo'ldi. Birinchi chiqadi xudo xohlasa. Men sizga ishondim. Bularga partakatib kelgan u. Ha? Xudo xohlasa yer chiqadi. O'zi u qovun, avgust qovuni u. Avgust qovuni. Yurak. Lekin sizda Biza yerlar chiqaramiz. Avgustda yegan vaqtda odamlar do'ymin qoladi. Молодец. Ina bu iyun oxirida chiqsa odamlar do'yib yeydi. Do'yib yeydi, bang. Do'yib yeydi. Bo'ladi. Bu vajlarni do'yib yeyish kerak. Bo'ldi. Yurvak bor, Tamam. kaltut bor, baliq tut bor, anjir bor, to'rtisi bor do'yib yeyish kerak. Yilda yil yetadi. Zabonchilar, bular sizlarga mut ma'lumot. Shuni saqlab qo'yinglar, kallanasizlar. Hamma maydonni bir mana shu. Savdoni bilsin, ishingiz bor, yaxshi. Salomat bo'ling. Katta rahmat, rozi bo'ling aziz. Ya, salomat bo'ling. Zabonchilar, shunday gaplar. Yenga ham ishga tushadi. Yenga ayakdan so'm bo'ldi. 8000 so'mdan. Ina zabonchilar, azizlar 8000 so'm. Chiyanang, chiya. Chiyani ayting, xatlar so'm so'raydi. Chiya 8 berasiz. Kombucha 8000 so'mdan beradi. 8000 so'm bo'libdi axina. Va ayaklanma shuni ham bahosi. Молодец. Yashab kel savdoni bo'lsa ishingiz rost. Bu ham shu bahomi? Молодец. Aziz obunachilar, shunday gaplar. Yaşullu, tamam kim? Siz kayfiyat yaxshimi? Allohga shukr. Necha so'm bo'ldi? 2,5 kilo. Optima. Optima 2'de. Optima 2000 so'mdan beradi. Ichana garantiya. Pomidor 8'de. Oo, bu pomidor akalar. Kilo 10'dan. Mana qarang, bu donami bu? Kilo 10'dan. Kilo 10 000 so'm bo'ladi. Bular 8'de. 8000 so'mdan. Молодец, ina. Şekergana 7'de. Ina. Yashullining nasi joylari xudo xohlasa shundan sentesdan keyin kirib kelaverishda bosh bo'lasizlar. Yashullini ko'rasiz ina, xudo xohlasa. Mana qarang. YouTube'dan ko'rib geldim desa, kelishtirib berasiz axir. Bu gelemezsiz bu. He? Bo'ldi. Yaxshilar. Ekstra destek desem bu çıpası. Ina qaq. Necha kilocha? 500 kilo, 300 kilo, 500 kilo arada olsa destekte bu. Dastlabki yetib berasiz. Молодец. Yaxshi yashullim. Salomat bo'ling, ishingiz zo'r. Yaxshi. Zamonlar shunday gaplar. Bak, necha so'm bo'ldi? Chiyami bu aka? Chiya necha so'm bo'ldi? Ya chiya bilan gilosi, anlatdim, gilosi. Imchalim ne bor chiya bor, imchalim gilos bor. Ikkisidan bir kilo. Shuni suvga tutma. Bular 10 000 so'mdan, ey. Chiya bilan kompot sezon boshlandi. Kompot sezon boshlandi. Mana qarang. Ko'p olsa kelishtirib berasiz. Necha so'm berasiz? 9, 9,5 kelishtirib beraman. Yine zamonlar. Manzillari xudo xohlasa bozorga qochirmaysiz, ko'ngilni xafa etmaysiz. Sen de Astanovkadan, Stankadan Dehqon bozoriga kirib kelaversa, ish bo'libdi xudo xohlasa. Yaxshi aka, salomat bo'ling, ishingiz rost, salomat bo'ling. Shunday gaplar zamonachilar. Shu bilan xudo xohlasa bugungi Dehqon bozori narsani tugatamiz, xudo xohlasa. Tarvuz qovunlar bahodan chiqaramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosib, kommentariy qoldirib, qo'llab-quvvatlab turinglar.